Ona qo'lida telefon, hayol boshqa tomonda. Bomba mezo beshik go'da, kesa yig'lar polda zamonda. Onalik mehri qayda, qolib ketdi ekranda. E'tibor yo'q murg'akcha, har bir o'tar damda. Sajdaga bosh qo'yibdi, lekin niyati boshqa. Rasm olib joylaydi, qaramay ko'mezo yoshga. Ibodat ham bir ko'rgazma, samimiyat qolmagan. Yolg'on bo'ldi e'tiqod, yurak nurga to'lmagan. Ekranlar ortida qolib ketdi hayot, haqiqiy tuyg'ular chekmoqda faryod. Rasmga tushamiz xuddi baxtlidek, afsus soxta dunyoda qoldik yolg'izdek. Muhtojga qo'l uzatib kameraga qarashar, ehson emas maqtovga xuddi shunday yarashar. Yordam berar bir qo'li, ikkinchisi telefonda. Vijdon olib bo'lganmi shunday zamonda? Olov yonar fondayu, selfie tushar parvo qilmay. Dunyo yonib bormoqda, hech kim buni sezmay. Fojia ham tomosha, obuna yig'ish uchun. Insoniylik unutildi, ayting axir ne uchun? Cho'kayotgan insonga uzatmaslar hech kim qo'l, lekin tasvirga olar to'lib ketdi har bir yo'l. Qutqarishdan muhimroq ko'rinadi bitta kadr. Inson qadri shunchalik arzon bo'ldi birodar. Ekranlar ortida qolib ketdi hayot, haqiqiy tuyg'ular chekmoqda faryod. Rasmga tushamiz xuddi baxtlidek, afsus soxta dunyoda qoldik yolg'izdek. Ko'chada o'yindosh yo'q, robot o'ynar sakrab. Bola esa o'tirar ekranga tikilib qarab. Bolalikning sho'xligi smartfonga almashdi. Xotiralar so'ndi-yu, soxta dunyo tutashdi. Niqob taqqan chehralar soxta tabassum bilan, kambag'alning yonida rasmga tushar bir-biridan. Suratda hammasi go'zal, hayotda esa fojia. Niyatlar buzildi, bu qanday fojia? Qafas ichida bola, quloqda naushnik bor. Qush esa tashqarida erkinlikka intizor. O'zimizni qamadik raqamli qafaslarga, o'rin qolmay qoldi chin samimiy nafaslarga. Ekranlar ortida qolib ketdi hayot, haqiqiy tuyg'ular chekmoqda faryod. Rasmga tushamiz xuddi baxtlidek, afsus soxta dunyoda qoldik yolg'izdek. Virtual dunyoda hamma mashhur va go'zal, haqiqatga kelganda holatimiz juda